Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Abubakir Siddiq, qanotingiz bo'lganda qayerga uchib ketgan bo'lardingiz? Rossiya. Men borning keladi. Yo'q. Rossiyaga borib nima qilasiz? Rossiyaga borib. Tez ko'raman ko'rasiz. Yo'q. Bu yoqda xohlagan narsamni O'zbekiston ham yaxshi, butun dunyo yaxshi. Qanotingiz bo'lganda qayerga uchib ketgan bo'lardingiz? Osmonga. Nima qilasiz osmonda? Osmonda raketalarni ko'rib uchardim. Vertolyot boyi galivaga vertolyotga mamnaq bitta gazini bosuvdi. Vertolyotgacha o'xshab vrillatdi. Nima bosuvdi gazni? Gazda bosganda galivaga vrillab vertolyot vrilliydi qanoti. O'shanga o'xshab vrilladi. Galivagin nima degani? Mashina to'yladi. Ana chaqilda to'lvatganlarda keladi. 220 kilogram Prado bilan. Men kenayma mam chaqilda to'lvatganlarda shunaqa kelgan. Keyin Abdumalik ham bilan borganmiz 222 da. Galivagindami? Galivagalga kelmaganda keyin 322 ga kelgan. 220 ga qanaqa mashina u? Mercedes bor. Prezidentni mashinalarga o'xshaydi, lekin ularni 222 deydi. Nimaga shu chaqaloq tug'ilganda shunaqa 222 mashinalarda kelish kerak? Krutoy mashina bo'lish kerak. Nimaga? Chiroyli mashina bo'lish. Jigulida kelsa bo'lmaydimi? Ular anaqa jinnicha mashina. Mani buvam o'zlariga cho'chilarsa qora bo'lishi uchun qani man cho'chim qop qoramu qora bo'lishi uchun anaqa suratadilar. Nima? Nima suradilar boshlariga? Boshlariga kraska suradilar. Ular kraska surmasalar chochlari jigarrang bo'lib ketadi. Mamutlari jigarrang bo'lganini ko'rganman. Jigarrang yaxshi emasmi? Chiroyli-ku jigarrang. Jigarrang chiroyli. Orqasi ko'sti. Ana sizda chochingiz chiroyliroq. Ko'p sigaret chaksa nima bo'ladi? Alkash bo'lib qoladi. Alkash nima degan? Agarchi sizni tutolmasa pichoq otadi. Kim? Alkash. Basmaldoq qayerda joylashgan? Man bitta. Ye qoyil barakalli. Qayerdan bilasiz? Kimni portmaldoq bor. Shapaloq nima degan? Shapaloq. Shapaloqda fundo o'ras. Oldin akam bilan donnoylikda shapaloqda o'ynaganmiz. Qanday qilib o'rgatib qo'yinchi o'ynab ko'ramiz. Siz ilim. Man bu qayqi, man bu tosh, man bu qog'oz. Agar siz tosh qilsangiz, men qog'oz qilsam, men yutaman. Yo'q. Tosh yo'q, qog'oz toshni mundoq qiladi. Men qog'oz qilsam, siz men mundoq qilsangiz, men siz yutasiz. Agar men mundoq qilsam, siz mundoq qilsangiz, don ziki. Shapaq. Don ziki. Don ziki. Xo'p, Islom Karim, sport nima? Sportni shug'ullanish kerak. Qoyil barakalli. Basketbolchi nima qiladi? Basketbolmi? Ular bir-biriga ikkita odam bilan urushish kerak. Islom Karim, sog'lom ovqatlanish nima degani? Bu qorn och bo'lish kerak emas. Anora, mana siz bir necha yillar davomida bola tilidan ko'rsatuvga kelasiz, a? Ha, 3 yildan beri. 3 yildan beri. Qoyil. Biz sizga sovg'a berishimiz kerakmi? Qanaqa sovg'a berishimiz kerak, o'ylab ko'ringchi. Banan bilan apelsin. Ko'zingizni yuming, sizga kichkina sovg'a tayyorlab qo'ydik. Qarab ko'ringchi. Nima?
nima bu? Chaqaloqlardan siz ukam yo'q. Ukangizga emas bu sizga. Nega? Sovg'a? Nega kerak emas menga? Nima kerak emas? Soska yaxshi-ku. Nimasi? Yaxshi. Endi ketirsa maylimmi? Sevara, mana siz bir necha marta bola tilidan ko'rsatuvga keldingiz, to'g'rimi? Biz sizga sovg'a berishimiz kerakmi? Qanaqa sovg'a berishimiz kerak? O'zingizni yoqtirgan sovg'alarni beringlar. Bo'pti, ko'zingizni yumib turing unda. Xo'p. Rahmat. Ko'ringchi, ichini ochib ko'ringchi. Ojisa o'zavati ekan. Ha? Nimaga bu? Yoqtimi? Yo'q. Nimaga? Menga bunaqa sabzavotli yoqmaydi. Nimaga yoqmaydi? Faqat menga paxtali muzqaymoqli yoqadi. Paxtali muzqaymoqni qayerdan olaman hozir? Agar och paxtani pushti qilasiz, unga cho'p yopishtirasiz, yeb ko'rsangiz mazali bo'ladi. Shakarim qo'yasiz. Men. Bu ko'zi qonunku. Yaxshi sovg'a ekanmi? Sovg'ani nima qilasiz mana hozir? Mana ovqat yesalar. Biz sizga sovg'a berishimiz kerakmi? Qanaqa sovg'a berishimiz kerak? Kesadigan lazer. Kesadigan lazer? Biz sizga kichkina chiroyli sovg'a tayyorlab qo'ydik. Qani? Hozir beramiz. Ko'zingizni yuming. Yuming. Qo'lingizni bering. Ushlang. Qarangchi, ichida nima bor ekan. Vau, baqlajon menga kerak. Vau. Mazza. Ovqatga solaman endi. Rahmat. Sog'ingiz uchun. Yaxshi sovg'a ekan baqlajon. Ha, endi men ovqatimga solishim kerak. Baqlajon yaxshi ko'rasizmi? Ha, men yaxshi ko'raman baqlajonni. Nima qilsa bo'ladi baqlajon bilan? Ovqatga soladi. Ha, salatga soladi. Muzdekkin ekan. Xo'sh, qani bir ochib qarab ko'ringchi, nima bor ekan ichida. Olingchi. Soska bilan narsa. Nima narsa? Nimaga bir? Bu narsa yemayman buni. Nimaga? Bu chunki soska. Mayli, olib ko'rsatingchi. Mana. Yaxshi-ku baqlajon. Baqlajon yaxshi emas. Nimaga yaxshi emas? Chunki men uni yaxshi ko'rmayman. Soska mana. Soska so'rib yurasiz. Yo'q. Ha. Men hali ko'pdiman. Kichkinasiz-ku hali. Kichkina emasman, men izoz emasman, men izozaga o'xshayapmanmi? Izoza kim? Izoza meni ukam. Nega menga berasiz sog'ingiz-ku bu? Yo'q, men buni olib ketmayman. Nimaga? Chunki bu podarok emas menga. Bu menga kerak emas baqlajon. Nimaga? Yaxshi-ku foydali. Baqlajon kerak emas. Bo'pti, beringchi boshqa sovg'a berib ko'raman, xo'pmi? Ko'zingizni yuming. Ochingchi. Bu sovg'a yoqar. Nima? Qani yeb ko'ringchi. Ha? Nimaga? Yaxshi. Men yo'qmadi. Kola. Men ichkim kelyapti. Kola bering, nastoyashiy. Non yaxshi-ku. Non yaxshi emas. Men yeb olmayapti. O'xa, haykal. Haykal. Men bu haykal-ku. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.